Assalamualaikum bolle sizlardan Ilik Babjem. Bugungi videoda bolle Ostonala Vodiy Suv Namangandi xos akvaparkchi nima deydi, bilet. Uchadigan narsalar cho'ysa uchib, bitta qilayotganini bolle ko'ramiz. Adrenalin qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi. Bolsa like'larni bosib qo'yinglar. Video ketdi. Suba Lazico. Ketdi. Higher. Oh, balle. Alo, jike tamas. Davalab. Oy, balle. Oy, balle. Okay, bole prosto. Mazza, pitta qaytgan mazza, or. Ha? Bola endi ikkinchi podxod. Va shu boshqachasi. Kim kimchi ketdi? Davay, olg'a. Davay! Jamalov. Wow, mana. Yo'ldagilarga tushmagan stil ishini. Bularni o'sha ikkinchi podxod. Mana qaranglar. Yo, birdaniga pastladi. Mashina bo'ladi, birdan pastladi. O, anjalar. Qani yaptisi. Ben şuna çıktım mağaza. Ay çok değil. Kart 2. Ölümüne karşı kuraş. Oh le. Oldu böyle. Oldu. Yavaş. Oy böyle. Привет, мы за вами. Вот, дай. Да, Каплаш. Ну, я говорю, ну, окей. Сикелишки. О, фале, о, бизн. Сколько мне везет. Зор, дай, чем осталось. Короче. Там еще отсаста. Капла, охрен, что здесь идти? Ana bari ovoz eshitmaydi, suv tiqilib qolgan ochkalonga. Sho'ring. Davay. Davay, olg'a. Bolalar biz uchun o'limga keldik. Onasiga kirdi hayot, mani kechiringlar. Set damat balla karı içinde. Oy bile.
o'g'lim. O'g'lim. Voy dala. Voy da o'tilib ketaman o'g'lim. Ja, tänk att du har en jade. Nej, jag har skidäck. Короче, bollen endi suba bilan tushamiz, suba qani. Suba. Achimnisi bo'ladi, achimnisi bor. Like was bo'lmasa, bol like, like, like. Podpiska mos bo'lsa tushmasa. Jinni sal olindi. Oh, qildi. Ola suba bilan ketdim. Adolas qoling. Ketdim bla, o'ldin. Suba o'ldi, suba qo'y. Qo'y bla. Apollon Jamalov. Prama la yetkia ves. Malzo no? Coro matto oze. Prama football. Suba bilan yana davom ettiramiz. Tayyormisiz? Ketdim. Qitar oro. Yo'q, yo'q, bo'ling. Shu bo'ling, shu bo'ling. Bo'ldi, shu oldi. Voy bala, ketdi. Voy bala. Voy bala. Ketdi ana. O'ldi, valla. Wow!
بله لازی دیگه Instagram'daki fazla kralı slot ilçe. Adlar, fazla çizik köşeleri.